Spoilerni oxirigacha ko'rgan insonni tushiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirsin. Videoga like bosib, do'stiga jo'natib qo'ygan inson inshaalloh Allohning jamolini ko'rsin. Biz niyat qilamiz, do'stim, siz kommentariyada "Amin" deb yozib chiqib keting. Aynan kommentariyada "Amin" deb yozgan insonni o'ng yelkasiga farishtalari savob daftarini to'ldirib tashlasin. Assalomu alaykum, Ka'baga iymon bo'lganlar. Niyatlarni eng yaxshisini eshitish uchun bizni kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Axiylar, qaranglar, juda bir manfaatli. Spoilerni oxirigacha ko'rgan insonni tushiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirsin. Videoga like bosib, do'stiga jo'natib qo'ygan inson inshaalloh Allohning jamolini ko'rsin. Biz niyat qilamiz, do'stim, siz kommentariyada "Amin" deb yozib chiqib keting. Aynan kommentariyada "Amin" deb yozgan insonni o'ng yelkasiga farishtalari savob daftarini to'ldirib tashlasin. Assalomu alaykum, Ka'baga iymon bo'lganlar. Niyatlarni eng yaxshisini eshitish uchun bizni kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Axiylar, qaranglar, juda bir manfaatli.